ДТП bo'lgan, bitta skuter olib qolingan. Travers qiyshaygan, amortizatorlar qiyshaygan. Pulim yo'q, kamroq dedi, o'zini to'g'irlashga harakat qilamiz endi buni. Sochib tashlangan ramasi qiyshaymasdan butun qolgan, xudo xohlasa. Faqat oldida muammosi. Plastiklari nima bunaqa qilib yamab to'g'irlayapmiz. Ko'rsanglar, mana orqasidan ham bunaqa qilib. Shunaqa xizmatlar ham bor. Если что. To'g'rimi? To'g'ri. Bir intervyu bering endi. Puli yo'q odamlar kelmasin. Pul yo'q odamlar kelmasin ekan. Eshitdinglarmi? Mana plastiklar singan joylari mana bunaqa qilib yamanadi. Xullas.